Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva ishqibozlari va sigir ishqibozlari. Bugun biz nasldor sigirlar yetishtiradigan katta fermadamiz akalar. Biz Farg'ona viloyati, Farg'ona tumanidamiz akalar. Damko'l qishlog'iga keldik. Akamizni obunachi akamizni fermalardamiz. O'sha Germaniyadan provozni olib kelingan sigirlar bor ekan akamizda 15 bosh. Mana shularni sotishar ekan, mana shular haqida chiroyli qismga bilan. Mana bu bollar ekanlar mana. Bular enalari. Ular aytib bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar, qo'ldan kelgancha siyomga qilib narxlarini yoritishga harakat qilamiz. Xudo xolasa hammasi qoni toza, ukol vaksinalari bo'lgan, ayib nuqsoni yo'q ekan xudo xolasa. Bo'g'ozi ham bor ichida, yaqinda tug'aydigan varianti ham bor. 4 oy 5 oylik bo'g'ozi ham bor, ichida keyin bitta qochmagani ham bor, endi qochishga tayyorlanibdi. Mana shularni sizlarga e'tiborlangan havola qilamiz. Hozir hammasini akamizdan, fermer akamizdan sizlarga ma'lumot berishga harakat qilamiz. Bemalol ekrandagi raqamlarga telefon qilib bog'lanib kelishlaringiz mumkin. Farg'ona viloyati, Farg'ona tumani, Damko'l qishlog'iga kelaverasizlar. 15 bosh sigirlar var, hammasi ikkinchisiga, oldi uchinchisiga tuqqanmi? Ha? Ikkitadan endi xudo xolsa tuqsa uchinchisini tug'aydigan sigirlar ekan. Like basıp sigir olmoqchi bo'lgan aka-ukalar bo'lsa, ishonarli garantiyasidan olmoqchi bo'lgan akalarimizga videolarimizni podelistga qilib tarqatib qo'yasizlar. Hozir bular ichida sog'ini ham bor ekan. Yaqinda tug'aydigani ham bor ekan. Har xil variantlar, 15 ta. Mana. Like bosinglar, siyomkamizni boshladik. Siyomkamizni boshladik bo'lmasam akalar, xudo xolasa hammasi to'g'alagan, ichida bitta shoqi boridan bor ekan. Qolgani hammasi to'g'al variantlardan. Bular hammasi provozniy aka bular, ha? Keltirilgan chetdan, ha? Hozir bular sog'ladimi bular? Sog'ligi ham bor, bo'g'ozi ham bor. Endi qochayotgani ham bor, yangi tug'ilgani bor. Yangi tug'ilgan. Nechtasi yangi tuqqan bular ichida? Ikkitasi. Ikkitasi. Ular bolasi bilan qo'shib berasizmi? Qo'shib beraveramiz. Ha? Bolasi bilan qo'shib sotiladi, ha? Bolalari bilan akalar ikkitasi bor ekan, yangi tuqqanlar. Qaysilar? Mana bu bittasimi bo'ladi? Yangi tuqqanlar mana shu aliq qora, novoslarni oldida turgan. O'sha qora yangi tuqqanmi? Ha, u ham yangi tuqqan. Buni o'zi qochishga kelib qolib shekilli shundingiz, ha? Ha, yana qochishga tayyor. Nechi kim bo'ldi tuqqaniga buni? 2 oycha bo'lyapti. 2 oy bo'ldi. U yangi tuqqan, u ketayotgan. U ketayotgan yangi. Ikkalasi yangi tuqqan. Bolalar nima bularda? Novoscha. Novoscha bolalar bilan qo'shib berilarga. Buni u yaqin shekilda tug'ishgan. Bu yaqin tug'ilgan. Necha oylik mana shuningiz? U 8, 7.5, 8 oylik. 7.5, 8 oylik. Yana qaysinisi yaqin? Bu ana shu ruparezdan ikkinchisi. Mana u ya? Ha. Mana u. Ha, ana o'sha. Bu ham shunaqa 7-8 oylik. Mana shu oyda oxirida tug'ishi mumkin. Mana shu ya. Nechinchisiga tug'adi shu? Nechinchisini tug'adi? Ikkinchisini. Ikkinchisini. Bu yerda eng oldin nechta tuqqan? Bu yerda endi bitta tuqqan. Hammasi ya? Yo'q, ana shu. Yo'q, oldin nechta tuqqan sigirlarda? Kattasi. Oldin 4-chisini tug'di-da. 4-chisini tug'di. Oldin 4-chisini tug'ibdi. Bu sut berish qanaqa, qanchadan bergan sutni? Yangi tuqqanda 42 litrgacha bergan. Yangi tuqqanda ya? Yangi tuqqanda. Yangi tuqqanda 42 litrgacha. Hozir hozir ham sog'iladiganlar nechta litrdan beradi bir mahaliga? Hozir sog'ilayotganlari 10 litrga bor. Bir kunlik sutmi? Bir kunligidan 10-12 litr bor. Bir kunlik sutda 10-12 litr bor ekan akalar. Suti eskirgan, bo'g'ozlari 5-6 oyliklari ham sog'ilar ekan. O'sha 5-6 oylik sigirlar ham 10 litr, 12 litr sut beryapti ekan hozir. Mana shu ham zo'r sigir ekan jonivor. Ayib nuqsoni bori yo'q, ha? Yo'q, yo'q. Yelinlar hammasi ishlaydi. Ishlaydi. Apparatda sog'lami bular? Apparatda sog'ladi. Qo'lda ham sog'dirsa kerak, ha? Sog'diraveradi. Qo'lda ham sog'diraveradi. Ukollar, vaksinalar bo'lgan deydi. Qorason, yashillarga. Bular mana shular bolalarida, shular bolalarida deysiz, ha? Ha, shular. Oradan kelib shuyerda tug'ilganmi, bitta qimdan bo'lgan bular? O'shadan kelib tug'ilgan. Ha, bolalar, ha? Novoslar. Bular sotilmaydigan ekan. Sigirlar, enalar sotiladi ekan. Bular uruqqa qo'yilganmi, yo novosga qo'yilganmi? Novosga qo'yilgan. Novos yetta bormi, turibdimi? Yetta bor. Kirib ko'rishingiz mumkin. Bo'ldi, hozir novos ko'rsatamiz akalar. Novosga qo'yilgan, novos ham chetdan kelgan ekan akalar. Vashi katta novos ekan. Unda hozir yetilib qolsa 1,5 tonna shuning atrofida bo'ladi novos. Bular smentalmi bu ham g'olishdanmi sarig'idan? Yo'q, bular Ukraina. Ukrainskiy. Ukrainskiy paroda. Ukraina. Ikkita bor ekan bundan, ha? Ikkita bor bundan. Ikkita bor ekan ukrainskiy paroda. Yeb ichishlari joyida ekan, garantiyasi bor ekan, xudo xolasa. Kelib ko'rib savdo. Narx qanaqa bo'ladi endi bularda aka? Narxi 23 milliondan 30 milliongacha tanlab olishi. Yana kelishsa, kelishaveramiz. 23 milliondan 30 millionga tanlashiga qarab baholashamiz, deng? Ha? 23 millionligi ham bor ekan, 27 million, 28 holatiga qarab
kelishib berish ekan. Mana shu ikkita ukrainskiy bor ekan, sariq bolalarda. Sementli rang o'xshaydi ekan, lekin kallalari kichkina va golushda yangi tortadi. 23 milliondan 30 milliongacha baho qo'yishyapti. Yana kelishiladigan joyi bor ekan. Tanlab olsa kelishiladi-da. Kelishiladi. Ustida tanlab oladigan akalarimiz bo'lsa, ustida kelishilgan holda narxda aytishadi. Lekin hammasi sog'lom ekan, bexijolat deyishadi o'zlari. Germaniyadan olib kelingan ekan, akalar ag'dan-bag'dan fermadan olishmagan ekan. O'zlari shu borib olib kelishgan ekan. Mana bolalarini qaray mana. Bolalari ham udar ekan lekin. Mana shular endi 11 oylik bo'libdi. 10 oylik, 11 oylik. Lekin 1.20, 1.25 buzoqlarda. Bular hammasi buqalar ekan. Sigirlar sotiladi, telefon qilaverasa hozir bularni qochirgan o'sha novvosni ko'rsatamiz. Mana bu sigirdan kattada, shunasizlarmi? Bu sigirni qo'yib qo'yish kerak ekan, ha? Ha, hozir qo'yamiz. Burasa nimasi bo'libdi, qo'yadigan mahali ketdi. Buni ham vabshi katta ekan akalar. Endi kimgadir bitta, kimgadir ikkita kerak bo'lsa, kelasiz, ustida savdolashib olaverasiz. Kimgadir yaqinda tug'aydigan kerak bo'lsa, unga qarab bo'ladi. Agar kechkiroq bo'g'oz 5 oy 6 oy bo'lsa, unga qarab narx qo'yiladi. Agar optimalaydigan bo'lsa, arzon qilib berasizlar-da, xudo xolasa. Albatta. Ha? Sotiladi, mana shu 15 ta 15 ta sigir bor akalar. Kelaver, hozir buqani ko'rsatamiz. Like'ni bosib, chorvador guruhga akalarga, ukalarga videomizni jo'natib qo'yasiz. Oyoq payoq og'riydi degani yo'q ekan umuman ichida. Yerini hammasi butun ekan. Garantiya, bemalol kelib o'zlari sog'ib oladigan odam bo'lsa, kelib doktor bilan kelib tekshirib olsin deyishadi. Bemalol bexijolat kelib, sog'ib, tekshirib, o'zi apparati borlar bo'lsa, o'zi apparat bilan kelsin deyishadi mana. Ukamiz bor mana. Odiljon agar nima bo'lsa, shu atrofda bo'lsa, kelib o'zi apparatda tekshirib olsalar ham bo'ladi. Aniq oyini, kunini chiqarib beradi. Buning ichida 5 oy, 6 oylik, 8 oylik va endi qochganlari ham bor ekan-da. 15 ta har xil ekan. Lekin ichida birinchi, ikkinchisiga tug'ay degani ko'p ekan. Oldi bitta ikkitasi o'sha 4-inchini tug'ibdi-da. Ha, yebichi zo'r ekan. Hozir bular silos, somon, o'sha kepak, kunjaray degan. Bo'g'ozlari ko'rganingizda et olishni boshlagan. Bular ham sog'lar degan, ham bo'g'oz ham ekan bular, mana shular. Ham sog'in, ham bo'g'oz. Mana bular yaqin mana. Mana shular bo'g'ozligi yaqin sigirlar ekan. Yo bismillah. Ana. Hajjonim bular. Buqani ko'rsatib qo'yamiz, mana shu bitta buqadan qochibdi hammasi. U buqa ham o'shadan kelganmi, katta buqa? Ha, buqa ham o'shadan sotib olishgan. Germaniyadan kelgan ha ular, ha? Bitta buqa bor ekan, oshi katta u ham Germaniyadan keltirilgan, bitta tug'ilmagan ekan. Like'ni bosib turasiz akalar. Hozir. Buqani ko'ringlar bir. Hurmatli obunachilar, mana shu buqamizdan sigirlar qochgan ekan, uni qarang. Bir tonnaga chiqmaydi ekani 900dan oshib qoladi deyishyapti mana. Kurak chiqardimi bu? Chiqardi. Nechi kurak? 2 kurak bo'ldimi? 2 kurak bo'libdi. 2 kurak bo'libdi mana. Mana shundan qochibdi mana. Ish qovadi bo'lsa uni sotib olasizlarmi? Ha? Ish qovadi bo'lsa akalar sotilaverar ekan mana shu. Bo'yi bilmayman, 1.60 chiqib qolsa kerak. Meni bo'yimni. Ha, qoni toza-da. O'shandan promoy kelgan ha, привозной ha bu ham ha. Tekshirib tekshirilib turadi bu ham ha. Oyoqlari ham yo'q joyida ekan jonivorni. Ish qovozi bo'lsa akalar telefon qilasizlar, bu ham sotiladi ekan. Urug' olaman degan akalarimiz, fermer akalarimiz bo'lsa, xudo xolasa sotiladi. Bir tondan chiqmaydi, 900dan og'ida bag'ida chiqib qoladi ha. Lekin yemlaydigan, endi yemga tashlabdi-da, mollarni qochirib, endi yemga tashlabdi. Mana shundan sigirlar qochgan ekan akalar. Toza qon ekan. Boy doktormi, mol tushunadigan odamni olib kelib tekshirtirib ko'rib olaverasizlar ekan. Sigirlarni ham novvosini tekshirib olsa. Mana shulardan qochgan. Nomerlari ekranda bo'ladi akalar, xudo xolasa kelsa Farg'ona viloyati, Farg'ona tumani, Damko'l mahallasiga kelib ustida savdo qilishingiz ham mumkin. Masofadan turib uzoqdagilar telefon orqali ham kelishlari mumkin. Lekin sigirlar haqiqatdan toza ekan. Endi ular sog'inlarjini eti ariqrog'i, lekin qoni toza mollar ekan-da hammasi. Bunaqa tug'ilishiga bo'g'ozligi yaqinlari уже et olishni boshlabdi. Sog' bo'ylar, shuning bilan syomkamiz o'z nihoyasiga yetdi. Hammaning ishlariga, chorvasiga Alloh baraka bersin. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha salomat bo'ylar.